Assalomu alaykum do'stlar, sizlar bilan Kamina Akmal Qo'qorov Qozon O'choq Uz kanalida ko'rishib turibmiz. Talablarga binoan bugun Boltrada ajoyib bir foydali bir vitaminlarga boy yemaklarni ko'taradigan 15-20 minut qaynatib olamiz. Chunki buni terisini shilish sal osonroq bo'ladi. Ancha-muncha kirlari chiqib ketadi. 15 minut qaynatamiz. Suvdan quyamiz. Tak, mana 15 minut qaynatib oldik. Oh. Terisini shilib olamiz. Ko'pchilikka yoqmaydi. Ko'ngli tortmaydi bu. Chunki terilarni shiltashimiz. Yupqa qilib mana teri o'zi chiqib ketaveradi bu. Do'stlar, men buni tozalaguncha sizlar dis like bilan podpiskani bosib qo'yasiz. Do'stlar, tilimizni shilib oldik. Terilari. Endi buni sovuq suvga solib, bu qator chayqab olamiz. Ancha-muncha qon-qonlari chiqib, shu joyiga diqqat bilan qarab turasizlar. Ingichkaroq qilib kesaverasizlar. Tez pishadi, yumshoq pishadi. Bo'g'ol qalampirini pishsak, do'stlar, suvga chiqadi. Suvi sochni bo'lib, chiroyli bo'lib, suvni ham ichamiz. Suvi ham albatta foydali. Qora murchdan ko'p solmaymiz, yetadi 3-4 ta. Lavroviy lis. Tuz, tabga ko'ra. Qopqog'ini yopamiz.
Go'shtimiz ozgina oshib qoldi. Yana bitta bankaga qilamiz, yarimtaga. Litrcha suv quydik. Qancha ko'msa bankani, shuncha yaxshi bo'ladi, yaxshi pishadi. 4-5 soat qaynash kerak. 4-5 soatda juda ham yumshoq, sochli bo'lib pishadi do'stlar. Ana do'stlar 5 soat qaynatib oldik. Hozir ko'ramiz qanday pishdikini. Mana do'stlar, yumshoq bo'lib, rosa tobida pishibdi mana. Titildayapti mana. Mazasiga gap yo'q. O'ta go'zal bo'libdi. Sizlar ham tayyorlab ko'ringlar. Asas sochni yumshoq pishibdi mana.